Assalomu alaykum, qadrdon kuzatuvchilar, barchalaringizga xayrli kun. Bugun 2026-yil 3-iyun sanasi chorshanba. Oqshomgi ko'rsatgan buqamiz so'yildi, go'shi Kanarada Akbar Qassob ukamiz akkalab ostila giramiz va qisqacha videorolik qilib sizlarga shu haqida ma'lumot berib o'tamiz. Ma'lumot o'rnida. Manzilni bilmaydigan yurtdoshlarimiz uchun Quruqdan madaniyat markazi ro'parasida bo'ladi. Ekranda telefon raqamlar bo'ladi. Giramiz va sizlarga qisqacha ma'lumot berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum Akbarbek. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Yaxshimisiz aka? Rahmat og'a. Harma. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Charchamadingmi? Katta uyga charchatgan bo'lishi kerak Akbar. Avval ozgina azab berdi. Necha kilo go'sht berdi? Bu 330 kilo go'sht, 35 kilo yog' berdi og'a. Ishi yo'qmi shunda? Xudo xolasa? Avval jaldirak yog' berdi. Dim yaxshi, zarar yo'q. Qo'ndi ham rahmat, zo'r vaqtda uni. O'kizni, ha? Avval yaxshi vaqtda. Qo'ndi ham boltayib qo'ndi ham kaxi. O'zamiz shundayki. Ata do'st inson. Baqqana rahmat. Zo'r Xudo xohlasa, hurmatli kuzatuvchilar, va'da qilganimizdek bizda hammasi barinchalik ko'rsatib boriladi. Yana yog' отдельный sotiladi, sotuvda Xudo xohlasa. Lahm отдельный, suyak отдельный. Bon tarafda qolgan qismi orqa kanalida turibdi, hamma yeri bor. Undan tashqari xolodilnikdan, morozinlikdan bo'ladi. Shashlikki jamba, Akbarbek? Yo'q, bu oddiy go'mmaniki bu. Obishni go'mmalikmi? Avval go'mmalik, sal yog'liroq bu. Go'mma maxsus go'mma uchun. Dim yaxshi. Qadrdonlaringlar ko'rib turganlaringizdek, Xudo xolasa yana suyaklar ham bor. Endi Xudo xohlasa ochib, yana chiqarib, kesib qo'yadilar. Biz ertalabdan olayotimiz videoni. Xudo xolasa hali hamma narsa tayyor emas. Yana oqshomgi ko'rgan buqani go'shini Xudo xohlasa bemalol kelishlaringiz mumkin. Sotuvda sifat zo'r chiqqan, ha? Sifat o'zi baho beradi-ku xalqqa. Shikolant. Dim zo'r. Ajoyib. Omadingni bersin, Xudo xohlasa. Rahmat. Musofirda yurgan qadrdonlarim, eldoshlarim, yurtdoshlarim, oltinboshlaringiz omon bo'lsin. Chorva ishqibozlari, chorva bilan dillashaladon, dehqonlarimiz, hammalaringizni Allohim kasbkorlaringizga baraka bersin. Elimiz, yurtimizni insonlari, hammalaringizni molxonangizda kamida shunday buqalardan 10 dan 20 dan 50 dan bo'lishini Alloh nasib etsin. Bir like'larni bosinglar. Iltimos izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmanglar. Xudo xohlasa, bemalol go'shak kelaverasizlar. Akbarbek, omadingni bersin. Rahmat og'a. Kelaverasizlar go'shak Xudo xohlasa sizga. Dim yaxshi.